Kuchli raqobat rivojlanish sari. Ilm, amaliyot va ta'lim. Butunjahon raqobat kuni munosabati bilan tashkil etilgan xalqaro konferensiya ana shunday nomlandi. Unda mutaxassislar, davlat idoralari va xususiy sektor vakillari, turli soha xodimlari qatnashdi. Raqobat taraqqiyotning bosh mezoni tarmoqlar rivoji sifatli xizmat umuman biror tizim barqarorligiga raqobat muhitini hosil qilmay turib erishib bo'lmaydi. Ushbu xalqaro konferensiya jamiyatda sog'lom raqobatni ta'minlash borasida so'nggi yillarda amalga oshirilgan chora-tadbirlarni muhokama etish va amaldagi yondashuvni xalqaro tajribalarga moslash maqsadida tashkil etildi. But for the last 5 years, it has been a very, very important institution to advance the ambitious reforms of President. Shubhasiz, mamlakatingiz prezidenti va davlatingizning yaqin kelajak uchun katta rejalari bor. 2026-yilga borib O'zbekiston o'rtacha daromadi yuqori bo'lgan davlatlar qatoriga kirishga intilmoqda. Va tabiiyki, bunga ish o'rinlari yaratmasdan, raqobatsiz, xususiy sektor ishtiyoqsiz erishib bo'lmaydi. O'ylaymanki, monopoliyaga qarshi qo'mita hozirgi tajribasi bilan to'xtab qolmay, davom etishi kerak. Raqobat bardoshlikni ta'minlashda huquqiy asoslarni mustahkamlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shuningdek, budjet, kuchli iqtisodchi va tahlilchilarni tayyorlash masalalari ham muhim va konferensiyada bu jihatlar muhokamalar markazida bo'ldi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan 2019-2021-yillarda yirik monopoliyalar, bozor ishtirokchilari hamda davlat organlarining 14-15 mingdan ortiq raqobatga zid turli harakatlari bartaraf etildi. Natijada 37 ming tadbirkorlik subyektlarining jami 380 milliard so'mga teng manfaatlari himoya qilingan. 9.8 million iste'molchining 192 milliard so'm miqdordagi manfaatlari himoya qilingan. Anjumanda bu boradagi sa'y-harakatlarni xalqaro tajriba va ilmiy asosda rivojlantirish haqida so'z bordi. Bozorda raqobat rivojlantirish orqali yoki sharoit yaratish orqali monopoliya subyektlarimiz oxirgi 5 yilda 119dan 93taga kamaytirildi. Ya'ni tabiiy monopoliya subyektlarimiz ham bor, bular 151 tadan 121gacha qisqartirildi. Konferensiyamizdan umid katta, chunki bu mana 3 yilda birinchi marta shunday konferensiya o'tkazmoqdamiz va ko'rib turganingizdek, barcha shu O'zbekistondagi xalqaro tashkilotlar hammasi shu yerda o'zining tavsiyalarini ham berishdi. Biz o'zimizni fikrlarimiz bilan bo'lishdik va shu asosida o'zimizning strategiyamizni ishlab chiqamiz. Qo'mita so'nggi yillardagi faoliyatida bir qancha yangiliklar joriy qilingan bo'lib, 25 ta korxonada monopoliyaga qarshi compliance tizimi joriy qilindi va ular o'zlarining ilk samarasini berdi. Amaldagi qonunchilik hujjatlari va ishlab chiqilgan qonunchilik hujjatlarining loyihalarining raqobat muhitiga ta'sirini baholash tizimi joriy qilindi. Sariq sahifalar tamoyil joriy qilindi. Bunda demak biror sohada agar 5 tadan ortiq korxonalar, xususiy korxonalar faoliyat yuritayotgan bo'lsa, bu sohada davlat korxonalarining tashkil etilishiga cheklov belgilandi. Bu ham o'sha davlatning keragidan ortiq ishtirokini cheklashga qaratilgan tadbirlardan bo'lib hisoblanadi. Qo'mita o'z faoliyatida ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash maqsadida ommaviy axborot vositalari xodimlari bilan mustahkam hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Butun jahon raqobat kuni arafasida raqobat bilan rivojlanish sari respublika tanlovi e'lon qilinib, unga 150 likdan ortiq materiallar kelib tushgan edi. Mustaqil hakamlar hay'ati tomonidan eng yaxshi mualliflar aniqlanib, anjuman asnosida g'oliblar tantanali taqdirlandi. Bugun ommaviy axborot vositalariga e'tibor juda ham kattada, chunki rivojlanishlarni aynan ommaviy axborot vositalari ommaga ko'rsata oladi. Xususan mana shu mavzuda Namangan viloyatidagi raqobatni rivojlantirish bo'yicha olib borilayotgan islohotlarni maxsus reportaj dasturimizda ko'rsatishga harakat qildik va mana shu ko'rsatuvimiz raqobat bilan rivojlanish sari mavzusidagi tanlovda 2-chi o'ringa loyiq ko'rildi. Konferensiya kun tartibida bo'lgan monopoliyaga qarshi kurashish tizimini ilmiy asosda rivojlantirish, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish siyosatidagi so'nggi tendensiyalar va iqtisodiyotda davlat ishtirokini kamaytirish masalalari qo'mitaning kelgusi faoliyati uchun ham bosh mezon bo'lib qoladi.